bu sistemaga adolatli odamlar kerak emas. Haqiqat parvar kerak emas. Toza odamlar kerak emas. Mana o'sha xalqqa dardini aytib chiqayotgan o'sha u ayol yana bir yigit bor edi. Sherzod degan bir Shuhrat degan o'sha yigitga ham mana ta'zim o'tkazishayotgan ekan. Buni ham mana bitta deputat degan peshasta kerak. O'sha prokuror, sudya, shular ishat qilyapti. O'shalar bergan o'shalar ular menimcha o'sha o'zini ishini bitirib yuribdi. O'sha oladigan nimasini korrupsiya ishlari bilan yaxshigina daromad qilyapti. Ular kerak emas, ular haqiqatni gapirsa ularga nima foydasi bor? Demak, biz hozir bir tupikdamiz. Tupikka kirib qoldik. Shunaqa? Tupik. Bu tupikdan yo'l ko'rinmayapti. Qanday chiqish kerak bu tunnelda? Svet ko'rinmayapti. Endi bu menimcha xalqimizga ham bog'liqdi, o'ylayman. Xalqimiz mana endi o'sha ko'p biz shu to'g'risida gapirdik. Xalq tushunib birlashish kerak-da. Xalqimiz birlashmaguncha chetdan turib tomosha qilib o'tirgan bilan bu korrupsiya o'z o'chi shunda masanga deb berib qo'ymaydi o'zini o'rnini, yo'lmasam joyini bo'shatib beradim. Milliardlarni o'marayotgan bu o'g'rilar joyini bo'shatib bermaydi. Bularni bo'shattirishga majbur qilish kerak. Buning uchun xalq birlashish kerak. Muxolifat mana shu partiyalarni tuzish kerak bular. Bir emas, bir nechtasini tuzish kerak. Raqobat bo'lmaguncha bular o'tiraveradi joyida. Raqobat bo'lsagina mana o'shalarni keyinchalik o'sha partiyalarni o'sha faollari o'sha o'zlarini g'oyalari bilan boyitganingizda g'oyalari bilan chiqib, bularni o'shandagina chetga chiqarish mumkin. U o'zicha qanday chiqarish mumkin? Endi buning uchun siyosiy iroda bo'lish kerak. Siyosiy iroda bo'lish kerak. Bu birinchi shaxs prezident konstitutsiyaga, qonunlarga kafillik beradi. Shular bajariladi deb. Endi unga ham qarshilik bor-da, haligi korrupsionerlar uni ham nimalarini bajarmayapti. Talablarini bajarmaydi. Talablarini bajarmaydi. Bajaramiz deydi. Bo'ldi, bajaramiz deydi, shu bilan qolib ketib turadi qog'ozda. Yozilgan qog'oz talablab bir nechta papka qilib tom-tom qilib qo'yishadi, bajarilish kerak bo'lgan ishlarni-da hammasi kitobda qolib ketadi. Endi prezident xalq prezidenti bo'lish kerak. Siyosiy iroda topib, fuqarolik jamiyatini tuzib, muxolif partiyalarni o'zi tepasida turish kerak. To'g'ri? O'zi tepasida turib, shu islohotlarni, siyosiy islohotlarni boshlab berish kerak. Bunaqa bo'lsa qani endi zo'r bo'ladi. Biz bu taklifni ham aytdik. Qani o'sha o'zi ash prezidentimiz o'zi bosh bo'lib turib bersa, biz yonida turib o'sha ishni bajarishga biz jon anaqamiz bilan nima deydi, jon jahdimiz bilan harakat qiladi. Faollarimiz, yetarli faollarimiz bor, ilmi bor, bilimi bor insonlarni shu har bir soha bo'yicha kirishtirib, shularni yo'lga solish harakatini qilgan bo'lardi. Taklif bilan chiqdik, juda ko'p taklif bilan chiqdik biz. Mana prezidentimiz yo'l ochib bersin shu muxolifatga, muxolifat ishlasin. Nima zarar tegadi misol muxolifat ishlasa, men bularga tushunmadim. Nega? Yo'l ochib berishga bular qo'rqyapti. Qo'rqishdi, ma'lum qo'rqishi ma'lum. Shu korrupsionerlar qo'rqadi. Endi lekin prezidentimiz shu masa xalq tomon bo'lib, xalqni ko'tarib, shunga yo'l ochishga qanaqadir bir bilmayman, yani qanaqadir o'zini bir irodasini ko'rsatish kerak deb o'ylayman prezidentimiz. Endi irodasini ko'rsata olmaganining sababi o'zi shu abo'ymani odami, shu sistemani odami. Balkim kompromatlar bordir. Uni ushlab turadigan. Ko'p kompromat bo'lsa kerak. Kompromatlar bor. Shu kompromatlar uni ushlab turibdi. Mahkam haligilarga bog'lab, korrupsionerlarga bog'lab. Baribir endi aytadiki, 5 kunlik dunyo hech bo'lmasa xalqqa bir yengillik yaratib ketsa, xalq ham keyinchalik bu prezidentni qo'llab-quvvatlab o'sha shu mana prezident shu odam boshlagandi shu ishni, mana davom etib vatanimiz mana gurkarashni boshladi degan o'ziga kelajagiga ham endi o'shalik o'tirgan bir xil korrupsiyani tushunib, tushunmasdan korrupsiyaga kirib ketgan insonlarga taklif qilardim man. Nima deb mana o'sha boyiga
Bu dünya 5 günlük dünya o'tamiz hammamiz. Lekin bola chaqalarimiz qoladi, nabiralarimiz qoladi. Kim ertaga kim nima bo'ladigan xudo biladi. Lekin boya ketgan gap, Xudo taolo bu dunyoda ham, bu dunyoda ham jazosini berar ekan. Shu jazosini bu dunyoda ham oladi, u dunyoda ham oladi. O'shani halol ish bilan shug'ullanaylik. Shu korrupsiyani yig'gan, tergani, shu to'g'risidan taklifini chiqdik, domli etuvdilar. Mana shu yig'gan, tergani mayli o'sha qolsin, lekin mana shu ishlab chiqarishga O'zbekistonni rivojiga tiksin, shunday bizga o'sha nimaga o'sha parlamentga kelgan taqdirimizda ham o'sha yengillik yaratib beramiz. O'zini pulini tikdi, shu inson bizga shu insonlarga yengillik yaratib beramiz. O'sha kerak bo'lsa o'sha milliard millionlarni O'zbekistonni rivojiga tikildi. Mana o'sha o'zing bosh bo'lib ishla shu narsa. Shu yo'lga qo'y. Shu yo'nalish mana mana endi o'z o'yingizdan berib qo'ymaydi deyotganimizga bir yo'nalishda yo'nalish shu tomondan ham mana o'zlarini bir vijdon uyg'onib shu milliard millionlarni qayoqqa olib ketadi? Nimaga kim u dunyoga olib ketib bo'lmaydi? Qolib ketadi bu dunyoda. Lekin farzandi ham, nevarasi ham qanaqa darajada ishlatadi qolgan pulini keyin? Yaxshi yo'lga ketadimi, harom yo'lga ketadimi? Uni kelajakni o'ylash kerak. Vijdon yo'qlarda qanaqa vijdon haqida gapiryapsiz? Kalamushda vijdon bo'ladimi? Kalamush u. Uni ongi shu kalamush darajasida. Tafakkuri kalamush darajasida. Olsam, yesam, olib qochsam. Tamam. Vijdon qayda bo'lsin unda? Endi biz hali amnistiya e'lon qilamiz deb aytilgan edi-da. Amnistiyaki, mana shu jazodan xoli bo'lasan, lekin mana shu o'sha milliardlarni qayerdadir tiqqan milliardlarni O'zbekistonga olib kir, ishlat. Shu bilan amnistiya e'lon qilamiz. O'sha jazo bermaymiz. O'sha rivojlantirish yo'l qo'ysin. Ish bo'lmasa o'sha kelajakda bir o'zini qilgan ishdan ham mana shu kalamush bo'lsa ham ko'zi ochilib uyg'onib qolar degan maqsadda yetuvdik-da. Endi uni vaqt ko'rsatadi, xudo biladi. Endi lekin hech qanaqangi taklifimizga javob chiqatdan olingani yo'q, unga hech qanaqangi bir nima bo'lgani yo'q. Bu taklifda kiritildi, shu taklifda berildi. O'sha bizdan partiyamiz tomonidan o'sha nimalarda ko'p chiqishlarimiz etildi bu to'g'risida. Prezidentga taklif berdik, o'sha korrupsionerlarga boy degan amnistiya e'lon qilib etdik. Lekin bu to'g'risida hech qanaqa javob olganimiz yo'q. Rahmat.